Allohdan so'rayverish kerak ekan. 2-3 oydan keyin shunaqa bo'lib ketishini men kutmagandim. Ishonasizlarmi, 2-3 oy oldin eng baland qavatdagi uyimiz bo'lishini juda ham xohlab, niyat qilib, buni hattoki storiesga ham qo'ygandim. Bir hafta o'tmasdan mana shu uyimizni Allohim bizga nasib qildi. Mana hozir 2-3 oy davomida remont ishlari bitdi va bugun sizlarga shu uyimizni obzorlik bermoqchiman. Bu kuxnyamni menimcha hammanglar bilasizlar. Bu o'quv markazimdagi eng chiroyli, meni qadrli kuxnyam. Esdalik bo'lib qolishi uchun bu kuxnyamni bu yoqqa o'rnattirdik. Bu bizning spalniy zonamiz. Kichkina bo'lsa ham juda ham katta mehr berganmiz. Kravat ustidagi chexollarni, yostiqlarni, hattoki mana shu pardalarimizni hammasini pardastor profiliga tiktirdik. Hozir sizlarga sanuzelimizni obzor qilib beraman. Dizaynini hozirgi trenddagi model stilida qildik. Bu uy olishimizdagi eng asosiy sabab mana shu videoda. Video obzorim sizlarga yoqqan bo'lsa, ushbu videoga like bosib, uy olish niyatidagi eng yaqin insonlarga ushbu videoni yuborib qo'yinglar.